endi savol tug'ilyapti do'stlar mana biz hozir yashayapmiz qanaqa jamiyatda boylar bor kambag'allar bor to'g'rimi bizda ham o'zbekistonda ham bormi boylar kambag'allar bormi ko'chaga chiqinglar bitta nazar tashlanglar jiplar bor mersedeslar bor mana biznesni egalari ko'plari xususiy biznes shuning uchun savol tug'ilyapti mada uchun dunyodagi bir foiz eng boy odamlar oltmish foiz eng kambag'allar oladigan daromadga teng daromad oladilar savol tug'ilyapti nima uchun sizlar shu savolni o'zinglarga bermagan bo'lsanglar marhamat beringlar va javob beringlar javob o'zinglar yozinglar qog'oz nima uchun savol tug'ilyapti ozgina bo'lsa ham o'ylash uchun shu savol bizga kerak to'g'rimi bu real narsa bu bor narsa haqiqiy mana shu şu hayotda shunaqa bir foiz odamlar hozir oltmish foiz mana shu hamma dunyodagi kambag'allarni daromadlar oladigan bo'lsa bir foiz odamlar shu daromadlarni olar ekan do'lar judayam katta raqam ko'ryapsizlarmi bir foiz faqat odamlar keyingi savol tug'ilyapti mana biz to'siqlarga ko'plarimiz qaraymiz to'g'rimi halikii bor odamlar to'siqlarga qaramasdan ular maqsadlar qo'ygan maqsadlari bor maqsadlar sori ishonch ularda bor ishonch bilan boradilar boshqalar esa butun umrlar davomida o'z o'rinlarini topa olmaydi bormi shunaqa albatta bor bir nechta odamlarni mant atrofimdagi ko'p odamlar ilgari shunaqa edi maneni uzoqlashdim bunaqa odamlardan butun umr davomida ular o'rinlarni topaolmagan do'stlar ha, bor odamlar ko'rasiz to'siqlar bo'ladi qiyinchiliklar yo'qotishlar lekin ular ishonch haligacha yo'qolmagan ishonch bilan harakat qilyapti to'siqlarga e'tibor nega chunki katta kattakam maqsadlari bor man sizlarga aytardim har doim katta maqsad qo'yinglar katta maqsad qo'ysanglar qanaqa to'siq bo'lishiga qat'iy nazar sizlar maqsadinglarni ko'rasizlar keyingi savol tug'ilyapti nima uchun mana shu ba'zi odamlar to'li hayot kechiradilar har yili masalan biz masalan taniymiz o'zbekistonda ham shunaqalar bor chet ellarga borishadi chiroyli chiroyli gast yashaydi shaharlarni sayohat qiladi shirin shirin restoranlar ovqatlarni yeydi dengiz bo'yida tushimiladi mana hozir eshityapmiz işte koronavirus bo'lyapti boylar eng boy dunyodagi odamlar yerni tagida bunkerlarni sotib olayotgan samolyotlarda uchib borib katta pullar to'lab alohida hech kim yo'q zaharlanmasligi uchun mana shu joylardahankan mana to'liq hayot kechirishyapti ular a biz mana ko'ryapmizki boshqalar esa hayotini ko'p qismini pullarni topish uchun sarflashga majbur bo'lyapti mana bizda ham o'zbekistonda odamlarni olinglar gorizont planirovania rejalashtirish gorizonti bir yani oy mana oylik to'lamasa odamlar yashamaydi bir oylik pul yetadi ularni faqat ular pullarni quli bo'lyapti faqat pul uchun ishlashyapti işte şey pullarni uchi topish uchun bular vaqtini sotyapti yani mana shu vaqtini umrini sarflayapti pul topish uchun bormi narsa bor mana savol keyingi savol tug'ilyapti sakson yetti foiz odamlar bu statistika daromadlari munosabatlari sog'liqlari darajasi bilan qoniqmaydilar lekin do'stlar buni qanday qilib o'zgartirishni bilmaydi man o'zim ham shunaqa edim man qoniqmas edim daromadim bilan man qoniqmasdim munosabatlarim bilan atrofimda odamlar ko'plari boshqacha şey odamlarni sog'ligim mazasi yo'q edi kasal edim endi bu doirada chiqib ketishni xohlardim qanday qilib qanday qilib o'zgartirishni man bilmas edim do'stlar ko'pchilik odamlar ham hozir bizda shunaqa sakson yetti foiz ekan odamlar e'tibor beringlar endi savol tug'ilyapti muvaffaqiyat siri nimada ekan degan savol tug'ilyapti do'stlar kelinglar